Do'stlik axborot kutubxona markazi taqdim etadi. Anvar Obidjon 1947-yilning 8-yanvarida Farg'ona viloyatining Oltiariq tumani Palason qishlog'ida tavallud topgan. Bo'lajak shoir qishloqning 13-maktabida tahsil olgan kezlaridayoq G'uncha bolalar jurnali tahririyatiga tez-tez maktublar yozib turgan. Ayniqsa jurnalda uning Shikafjon deb nomlangan she'ri bosilib chiqqach, xatlar oqimi yanada ko'payadi. Uning ilk she'riy to'plami 1974-yilda Ona yer nomi bilan bosilib chiqadi. Anvar Obidjon hozirgi O'zbekiston Milliy universitetining jurnalistika fakultetini tamomlagach, Cho'lpon nashriyotiga bosh muharrir va direktor lavozimlarida faoliyat ko'rsatgan. Adib ko'plab asarlarini bolalarga bag'ishlagan. U nashr va navoda ham o'z yo'lini topgan, o'z yo'nalishiga ega yozuvchi edi. Yozuvchining asarlarini dunyo bolalari zavq-shavq bilan o'qiydilar.